Dili mana Farg'ona va chetdan bo'lsa. Aka bo'ldi. Ha, Farg'onani bilaman, cho'q kishimi. Faqat siz bilan chiqisha olmaymiz. Menga o'zimga o'xshagan qabristasi kiy qotdi. Stol ishi bo'ldi bormi Farg'onada? Sekinroq, shaqada bo'ldi, aytgan sizga. Keldim men. Qoyirib. Boring. Sen o'sha xolaga o'tirib. Yo, dili. Qattasiz. U 2 kundan keyin Toshkentga ketamiz deyildi. Qatt yurs men sizni qidir. A kto? Skazhi vse. Vor! Вор. Сактавкар андеграунд рас. Сад мои головы. Соседи на весь пух и прах. Все садны. Ка о, мамеле. Anan, Deliza Toshkentga qaytasan yo yuraversan? Omal aka qaytishku, yana u ko'shatdaman aka, bolalar bilan choy ona bor. Takkansa borlar aka. Qonlig'ini kelyaptimi aka? Men cho'chiysan-ku. Farg'onada mehmon tushunyapsanmi? Ortiqcha gapirgandi, bormi? Tishlarini jaluziga o'xshab ochilib yoqqanman, tushundingmi? Bo'ldi, bizni mehmon emas. Bo'ldi, seriozmi? Прощение к родному городу. По такому поводу